Samsung, Redmi, iPhone telefonlarini hosillar bilan birgalikda suvga solib ko'ramiz, faqat musiqa qo'yamiz. Qaysi birini ovozi yaxshiroq hamda tiniqroq chiqadi, o'zingizlar kommentariyada yozasizlar. Qani videoni boshladik. Birinchi bo'lib Samsungdan boshlaymiz. Vibratsiya beraveryapti. Bo'lmadi Samsung. Hammasida bir xil muzika qo'yapman, sizlar farqini sezishinglar uchun. iPhone ketdi. Tiniqroq chiqyapti, vibratsiyasi kamroq Samsungga qaraganda. Bilgan bo'lsanglar, Samsungda ekran surilib ketdi, iPhone'da ekran surilib ketmadi suvda. Endi bo'lsa legendarniy Redmi. O'zingizlar bitta farqini kommentariyada yozib ketinglar. Samsungmi, Redmimi, iPhone'mi? Hammasi mana xolisona o'zingizlar qaysi biri yaxshi eshitilgan bo'lsa, o'shani yozib ketaverasizlar.